dedi shivirlab. U javob bermadi. Ko'zimi midirlamadi. Faqat qalbiki ozroq titraydi. U shundoq deginicha qo'lidagi qing'iriqni qilchi ikkilanmasdan uning qo'rsqidagi qarsiziqni bo'ylab tez-tez kesishga boshladi. Qing'iriq gallashib ketdimi yoki uning terisi qilinmi? Erlarning terisi ayollarnikidan qilingan aslida. Shunga ayollar tartinchoq yuzi tuvan kelgan emasmi? U qarsiziqni ko'ngildagidek to'ptis kesanmidi. Uning terisida dop kerisimi bo'ldigan chig'i rostilla qilingan. Shundoq ko'ngil qo'yib kessimi, yanıla agir bo'ri chig'ir yo'ldek kesib soldi. Nima bo'lsa bo'lmamdi. Men uning terisini bozorga chiqib sotmasam yo o'zimga kiyim qilib tiktirib kiymasam, maymoq kesilib qolganga nima bo'ladi? Gulxon shularni o'ylab, uning qo'rsqini bakrak kesib, ondan uning qo'rsqini yerib qarab baqdi. Esatdi. Uning oshqozoni ehtiyotsizlikdan ikki parcha bo'lib ketgan edi. Oshqozon xaltasidagi seriq kislotaliq suyuqlik asta-asta eqib chiqishga boshladi. Gulxon uning kekartikidan o'xtatayotganga o'xshash yenik ovozni anglagandek bo'ldi. Aslida bu uning oshqozonidan eqib chiqayotgan narsalarning ovozi edi. Gulxon uning yumilib qolay degan ikki ko'ziga qarab, Qadrlikim, xotirjam bo'ling. Ishki a'zolaringiz sizdan ayrilmaydi. Xuddi sizning qimorxonadagi tavkalaringizga, sizga yontayoq bo'ladigan iflos opangizga o'xshash. dedi kulimsirab turib. Ondan engishib turib, uning qo'rsqidan chiqayotgan issiq qonning ta'mini tetib boqmoqchi bo'lib, kuchab birini sho'rivdi. Qoniga qo'shilib, yiliq yepishqoq seriq suyuqlik oshqozoniga kirib ketdi. U darhol bu suyuqliklarni uning og'zini qamollab ichib turib, uning og'ziga yondirib etdi. Seriq suyuqlik uning og'zidan bo'ldiqlab sirtqa eqib chiqishga boshladi. U yana o'zining nepiz gullik ishkemi bilan uning og'zini etib qo'yib turib, Qadrlikim, ustsizligingiz qandimi? Men sizga amroq bo'lg'ashqa, yolg'iz ichishga ko'zim qiymay, sizga azroq ichirib qo'ydim. Ta'mi qandaqkan? dedi uning engikiga bo'sh shaplaqlab qo'yib. Uning oshqozonidagi suyuqlik eqib chiqib bo'lgandan keyin uning ichki a'zolarini avoylab elishga boshladi. Uning o'pkisi bilan jigarda odamning ko'ngli elishib ketgidek sarg'ayib ketgan dog'lar bor edi. Bu balkim uning tamokini haddidan ziyoda ko'p chekishi, aroqni ziyoda ko'p iste'mol qilish keltirib chiqargan bo'lishi mumkin. Gulxon uning o'pkisi bilan jigarni biroqla tortib chiqarib olgandan keyin yana mehmonxona uy qilingan cho'ng uyning choy shirasidagi meva oqlash pichiqini va bir cho'ng taqsini ep kelib, uning o'pkisidagi oshu ko'rimsiz dog'larni qo'lab chiqardi. U teni safar qilishdan burun uning badanining ichidagi har qanday bir a'zoni nuqsonsiz, pokiza adolab qo'yishim kerakda. Maynat ham ko'rimsiz beti ketib qolsa, men qanday chidayman? Chunki u mening qalbimdagi ayni vaqtdagi eng mukammal er tursa. Gulxon uning o'pkisini kesganda to'xuning ichki a'zolarini olgan chog'dagiga o'xshash chiqqan g'iq qilgan ovozni angladi. Bu ovoz uning to'lima yiqimliq anglab ketdi. Lirik musiqadek anglangan bu ovoz Gulxonni cheksiz muhabbat qaynamiga cho'ndirdi. Bu ovoz tuyuqsiz to'xtab qoldi. U sinchilab qarab edi, o'pkining har bir pövchiklari seriq dog' bilan to'shib ketmasdan, aksicha bu boya eqib chiqqan seriq suyuqlik bilan to'shib ketgan ekan emasmi? Gulxon uning kendiki atrofidagi seriq shilimshiq suyuqliklarni tozalab o'tib, tuyuqsiz qo'li uning aynili o'zini doim bearam qilib tatliq qiynaydigan, ammo jinining bir yerlariga huzur beradigan, keyingi kunlarda o'ziga tava bo'lmay boshqalarga huzur berib kelgan eliq yeriga tegib ketdi. U salmoqqa o'xshash, yo'q, yig'ilib qolgan bananga o'xshash bo'yini qisib tugilib qolgan edi. Gulxon yanıla uni ishkuyarlik bilan arkiltib, ustidan bo'sh silib qo'ydi. Turibla uning badanida bir xil kontrol qilib bo'lmaydigan hayajon paydo bo'ldi. Ammo u o'zidagi bu hayajonni kuchab esib oldi. Chunki uning o'yinni bundoq tez yuqori to'lqinga ko'targisi yo'q edi. Gulxon oldi bilan uning umoq o'pkisini, suyimlik jigirni bir tarafga nafs taqsiga ep qo'yib, ondan qo'lini uning qo'rsqidagi yilondek ratlik yo'yishib turgan uchiga uzatdi. Uning uchini noit ehtiyotchanlik bilan chiqarib olgandan keyin
Üçeydiki hem meynat hem sisiq nijosatlarning hammasini tarat qochisiga siqib chiqaryapti. U qarab turib, o'zi yaxshi ko'rgan bir erning tendiki har bir a'zolani har qanday meynat narsaning meynat qilib o'tishiga yo'l qo'ysa, hargiz bo'lmaydi-da. Uning ichida ozroqmi meynatchilik qilmaganligini jazmlashtirish uchun u qip-qizil yumshoq uchayning bir uchini og'ziga selib so'mirib, uchaydagi eng oxirgi qoldiqlarni po'lab chiqaryapti. Uning uchayda to'xtab qolgan tarti nihoyat quyuq. Sal tuzliq edi. Balki etizliq to'ksa nihoyat quvvatli o'g'it bo'lishi muqarrardir. U uchaylarni pokiz yuyib, yana taxsiga avoylab qo'ydi. Ondan uning boshqa ishga a'zolarini elishga boshladi. Gulxon qasdan uning yuragini eng oxirida ochiq bilan yo'lib oldi. Chunki u hayotida hech nimdan qo'rqmaydigan, uyni unutib, kech-kechlab sirtlarda o'ynab yuradigan qoram erkak edi. Shunga u uning yuragining zodi qanchalik cho'ng ekanligini ko'rib boqmoqchi bo'lgan edi. Uning yuragini yo'lib elish bilan uning boyiqi sus nafsi butunlay to'xtadi. U yurakni hayajon bilan qo'liga elib, inchkilik bilan qarab boqdi. Ha, nima degan siliq, nima degan chiroyli, ha? Sirtidan qaraganda xuddi yangidan qizarib pishgan olmoqla o'xshaydi ekan bu. Shunga uni yaxshi ko'rib qoldigan tulki jinlar ko'pganda. Gulxonning ochig'i kelgan bo'lsa-mu, lekin o'zini besi bilib, uni bulutga o'xshash asta-asta mujib siqishga boshladi. Qaram to'lqonlar tomir-tomirlardan etilib chiqib, bir temimmo qon qamig'icha ko'ngli quyib siqdi. Mujidi. Oxirgi kelib so'mirdi. Ha, nima degan mazliq qon bu? Boshqalarni maftun qilish ajablanarlik emas ekanda. Men rostila bak baxtli ekanman. O'ylamagan yerdan uning yuragiga oxir mustaqil ega bo'ldim mana. Tuyuqsiz u bir chaqlarda Kamildan so'ragan bir eg'iz gapni esiga ep qoldi. Jinim, yuragingizni menga beramsiz? Sana bersam zoya ketidi. Sen hozir buningga loyiq emas. Nimishqa? Chunki mening yuragim nuqul bir ayolga tava bo'lib boqmagan. Gulxonning qo'li bo'sh titrab ketdi. Shu chaqlarda o'ziga berishni rad qilgan bu yurak hozir sezib qolgan chamg'urga o'xshash mana uning olqinda turibdi. U qo'lidagi yurakka qarab intayin xushal bo'lib, kontrolligini yo'qotgan holda asabiylarcha suyishga boshladi. U yurakni suyish bilan bo'lib ketib, putiga diqqat qilmagan edi. Uning puti Kamilning yerilib ketgan kallak pasayga, yo'q, oqsu kabusidek ikki parcha bo'lib ketgan qo'rsqig'iga petib ketgachga, uning badanining bir yerlarida yig'ilib qolgan oshqozon suyuqligi qizil o'ngichidan tepkib chiqib, qo'rsoq terisini yerib chiqib qolgan o'mirtqi so'ngiga suvishib ketgan edi. U oldi bilan uning yuragini taxsiga qo'ydi. Ondan uning beshini o'zining ko'krak so'ngiga purlab tiqib, gap anglamaydigan oshqozon suyuqligini qong'icha so'mirib olishga osonlik yaratib berdi. U o'zini uning o'mirtqi so'ngiga asta yaqin kelib, past ovozda: Men sizning ko'kragingizga eng yaqin odam. Men siz bilan qon bilan go'shtdek yaqin o'tishga tashna edim. Biroq siz buni bilmay keldingiz. Mani bugun bu orzuyimga yetdim. Suyimlikim, ikkimizning qanimi qo'shilib ketdi. Endi biz ayrilmas bir geldi. Dedi Gulxon uning ko'kragiga levini yiqib. Gulxonning tomirlarida bir asabiy iqim yamrashga boshladi. Xuddi tuman ming chumoli manqandek. Gerçi sizga bo'lgan g'azab nafratim yuragimni o'rtab, meni mushundoq sarang'ib qo'ygan bo'lsa-mu, sizni pari-pari qilib, lolma ishlarga yem qilib bergan bor bo'lsa-mu, ammo men sizlarga undaq razillik qilg'im kelmay, oxirgi qitim bo'lsa-mu sizni chiroyli uzatib qo'yay. Bundan keyin siz endi hech qanday bir ayolga qanot so'rayolmaysiz. Mangu boshqa qiz ayollarni to'zoqqa dastitib, mendek dard alamga qo'yolmaysiz. Şuna bugün ben sizni tishimni tishlab turib, o'zimni qurbon qilish badaliga sizni ozroq rahatlantirib qo'yay. Ko'zimning saati munofiq, qadrlikim. U rastilla kontrolligini yo'qotib, barliq kiyimlarini selibdi. Ham uning parchalanish oldida turgan ondadan to'ma holatdagi qip-yalang'och badaniga chaplashdi. Gulxon o'zining yumron,
oppoq go'zal badanini uning badanidagi qip-qizil muhabbat suyuqligi bilan bo'ydi. Butun badanining illiq, rohat va cheksiz hayajonlanayotganligini his qildi. U yana uning yumron yuragini qo'liga elib, badaniga, leviga, ko'ziga, eng nozik yeriga surkidi. Oxirida uning umurtqa so'ngiga ichilib qolgan qop-qora qo'rsoq qismiga, eng oxirida o'ziga yaqin yillardan buyon nasib bo'lmagan eliq narsasiga surkidi. Gulxon uning ingrayotganligini his qilgandek bo'ldi. Ah, nima degan tatliq ingrash bu. Ular yangi to'y qilgan shu yillari u o'zini mushundoq tatliq ingratgan emasmidi? Asli huzur mushundoq xo'shal ingrashdan kelgan emasmi? Gulxon mangzini uning qon yo'qi mangziga yiqib turib, past ovozda dedi. Suyimlikim, biz bugun birlikda xushal ingrayli. Bu eng oxirgi minutlar. Vidolashish oldidagi shirin ingrashlaringiz bo'lib qolsin. Endi siz bir umr bundoq tatliq ingrayanmaysiz. Oxir Gulxon yerib oldin ketgan holda uning yendi yotdi. Tong so'zilishga boshladi. Ammo Gulxonning butun esiyati Komilning parchalanish oldida turgan jismiga markazlashgan edi. Chunki u hozir bakmi xo'shaldek ko'rinadi. U uninga cheksiz muloyimlik bilan qarab turib, siz biz yangi to'y qilgan chog'dagi ashu mehrlik eski holatingizga nimishqa qaytmaysiz? Qayting-a. Mana men yaningizda beliqdek so'zilib yetibman. O'tinib qolay. Oxirgi bir qatim bo'lsa askilik qiling. Qilmamsiz. Holingiz mushunchilikmidi? Qiling-a. Gulxon uning mangziga kuchab shapaloqladi. Biroq u jimir yotadi. Uning butun jismi bo'libmi, uning ashu narsimi sezib qolgan bananga o'xshab qolgan edi. Gulxon asli xiyolda oxirgi qitim bo'lsa-mu, o'zi zo'ravonlik o'rnida turib, o'zi yaxshi ko'rgan, o'zini oldigan, uningni nacharat voz kechishni o'ylagan bo'lsa-mu, ammo muhabbatning bo'yin turqidan qutulolmay, askining o'ti yomon degandek uningga tortishib, har qancha g'urbatchilik, azob, xo'rliq ichida o'tsa-mu, yanala bu aski uydan ketishga ko'zi qiymagan, o'zini mushundoq tegi yo'q hang ishtirgan bu nakis er bilan rohatlanib birdam yotaman deb o'ylagan edi. Biroq uning qizg'inligiga suv sepildi. Komil jimjit yotadi. Gulxonning ochig'i keldi. Xafa bo'ldi. Asabiylik tutdi. U taratning ustida o'ltirib, meva oqlaydigan pichoqda uning qonsiz yuragini ehtiyot bilan o'yishga boshladi. Rahimsizlash kesiltilgan ashu bechora go'sht yaproqchilarining hammasini taratning ustida o'ltirib, rohatlanib, mazza qilib choynashqa. Ondan taratning oldidagi axlat chelikiga purqib tükürishga boshladi. Uningki bu hissiyot uning yuragini emas, balki bir tamli qizil olmani uyib yeganga bakla o'xshaydi. Oxiri Gulxon uning qaytib qolgan yuragidan shundoq umoq bir kichik qizil olmani uyib chiqdi. U xo'shal holda Komilning yumilib qolgan ko'ziga tabassum bilan kulib turib dedi. Komil, qarang, men oxir muvaffaqiyat qozondim. Men sizning yuragingizni o'zim eng yaxshi ko'radigan narsaga aylantirdim. Bak chiroyli. Men asaldan bundoq chiroyli olmani ko'rib boqmabdi ekanman. Siz-chi ko'rib boqqanmi-ya? Qarang deyman. Ko'rdingizmi? Ko'rgan bo'lsangiz edi, sizmi cho'qim yaxshi ko'rib qolatdingiz. Komil bu olmani ko'rishni xohlamayotgandek, gapni qilg'isi yo'qdek, o'ndimasdan ko'zni ching yumib yetibadi. Gulxon uningga parvo qilmay, xo'shal holda eliqi bu qip-qizil olmani bir qizil lenta bilan chiroyli bog'lab, yeni qadamlar bilan mehmonxona qilingan uyga olib chiqib, o'dil tomning yendiki javonning ustiga tizib qo'ydi.